bankimizda bugungi kunda kredit linyalar ko'p ochilgan. Masalan, mahallada loyihasi bo'yicha erkaklarga 25%dan, ayollarga imtiyoz berilgan 23%dan kredit ajratib beryapmiz. 5 yillik kredit, 2 yil imtiyoz davri bor. 3 yil davomida ta'lim bilan o'zini to'lab yurasizlar. Biznesga kuylar yo'nalishi bo'yicha mahalla, 11 mahallaga biz nima qilib chiqaryapmiz? Biriktirilgan mahallalarga. Bunga Alisher Navoiy, Eshonsuzur, Brida, Nurobod, Mirishkor, Amir Temur, Sintob, Kattavich, Qizilcha mahallalar shular jumlasidandir. Qolgan mahallalarga esa Milliy bank, xalq banklar biriktirilgan. Undan tashqari bizlarga ipoteka kreditlarimiz ham mavjud. Kimda-kim o'ziga yangi qurilgan uy shahardan uy joy olmoqchi bo'lsa, yangi qurilgan joydan 20 yilga 6 oy imtiyoz davri bilan 330 milliongacha kredit ajratib beramiz. Yana undan tashqari bizlarni avtokredit liniyamiz ham ochildi. Kimda-kim salom bilan shartnoma tuzgandan keyin 25% to'lovini qilib kelsa, bizlar qolgan 75%ni kredit ajratib beramiz. Yana undan tashqari ikkilamchi ipotekalarimiz ham mavjud. Sizlarda qanaqa? Qarang, bu Qaro mahallasidami mikroqarz olmoqchi edim, onlayn 20 million so'm. Hozir ilova orqali qildim. Onlayn mikroqarz degan joyi chiqadi, keyin bas avans plus degan joyi chiqadi. Bunda 32% stavka, bunda 25%. Bunda nima farqi bor? Buni farqi budjet xodimlari uchun bizlar imtiyoz berganmiz. Ya'ni Agrobank budjet tashkiloti xodimlari uchun 25%dan imtiyoz 32% budjet tashkilot xodimi emas. Hozir shu tashkilot xodimi bo'lgani uchun 32% stavkasi yuqori turadi. Shuni hisobiga bizlarga masalan oylik beramiz Agrobank budjet tashkilotlariga, masalan maktabga, bog'chaga, boshqa nimalarga. Bizlar shular uchun imtiyoz berganmiz, shuni hisobidan foiz stavkasi unga nisbatan pastroq. Qarang, savol bo'ladi. Hozir men o'zim yoshlar agentligida ishlayman. Mana shu avans plusdan olsam bo'ladimi 25%? Avans plusdan olsangiz bo'ladi. Agar kredit tarixi salbiy bo'lmasa, qarzingiz bo'lmasa, kredit olganingiz qarzingiz bo'lmasa, bu revolver shaklida chiqarib beriladi. Avtomat onlayn chiqarib beriladi. Keyin 1 yil, 2 yilga beriladi, 1 yil yo'q sharti bilan, keyin yilga yana shuncha sizga limit beradi. Masalan, 10 million, 20 million beryapti 1 yilga. 1 yil yopasiz, keyin yilga ana shuncha summa sizga xohlasangiz oling, xohlasangiz olmang. Ishlanadi. Lekin undan tashqari hozir sizga kredit kerak bo'lsa, pastga tushing, yigitlar yarim soat, 20 minut, 25 minutda sizga kredit ajratib beradi. Transfer ham bo'ladi. Ha? Transfer ham bo'ladi. Ha, yarim soatning ichiga rasmiylashtirib, kredit karta. Lekin foizi bunday bo'lmaydi. 27% bo'ladi, u kredit kartamiz bor, mikroqarzimiz bor. Budjetga mikroqarz onlayn u 100 milliongacha bo'ladigan summa chiqaradi-da, bular 50 million, bittasi 30 milliongacha bo'lgan miqdorda beradi. Bizda 100 oylik shaklingiz qancha yuqori bo'lsa, shunga qarab summa sizning limitingizga chiqadi. Sen Milliy bankdan olasan, Agrobankdan olmaysan-ku. Uni farqi yo'q. Xohlagan bankingizdan, mana hozir Milliy bankda shotlaringiz, oyliklaringiz tushsa ham, bizlardan agar olmoqchi bo'lsangiz, budjet tashkilot xodimi bo'lsangiz, 22% beramiz. Agar budjet tashkilot xodimi bo'lsangiz, 32% dan mikroqarz. Kimdan shartnomaga savolingiz bormi? Qurilish ishlarini bajarish uchasini remont qilish uchun. Ha, ikkilamchi ipoteka yo'nalishi bo'yicha kredit liniyamiz mavjud. Bu uchun faqat shartlari bor. Shartlar bo'yicha pishirish yoki toshdan qurilgan bo'lishi kerak. Shundan keyin 3 ga bo'lib pulni ajratib beramiz. Ishlaydigan davlat ishida ishlaydigan odam bo'lishi kerak, kafil bo'lishi kerak. O'lik shartli bo'lmasa, agar ras olmoqchi bo'lsangiz, jiddiy olmoqchi bo'lsangiz, pastga nima qiladi? Bizning qo'limizdan kelgancha yigitlar bilan birga chiqarishga harakat qilamiz ikkilamchi uchun. Kadastr qilinganmi? Hujjatlari bormi? Boyagi siz aynan yangi qurmoqchimisiz yo'q rekonstruksiya? Ha, uyingiz toshdanmi, ishdanmi?
Peki bu narsani ko'riladi-da, shuning uchun aytishdi. Toshdan nimadan nasıl Devorlar ko'rishdi. uyini o'zi bilishi kerak. Yana kimda savollar bor? Tavır pastga tushungan o'rnida gaplashayotgan nima? qarang, hozir shuni qancha vaqt chiqadi? Shu tashkilotga qaraydi bizlarga. Hozir pastga tushamiz, serial bilan sizni avtomatik bazaga tashlaymiz zaifligingizni. Sizga qancha limit ajratib bersa biz aytamiz, ma'qul desa, ko'p desa ajratib beramiz. Mikrokazimiz 4 yilgacha, 2 yildan 4 yilgacha, 8%. Xohlasangiz shuni yarim soatda rasmiylashtirib, kartangizga pulingizni tashlab beramiz. Agrobank kartangiz bormi? Yo'q. Faqat agrobank agar karta nima qilib agrobankdan karta ochib, kartangizni tashlab beramiz. Yana savol bormi sizda? Aka, men hozir davlat ishida ishlamayman.